Allah'ın Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Üçüncü fasıl, 26. kısım. Allah'ın namı bilen başlayman. Allah'ki hamd bulsun. Mahlukatlarının en şereflisi, Allah'ın tanlap olgan Habib peygamberi, rostgo'y ve omonatdor hamda peygamberlerinin so'ngisi bo'lgan janobimiz Muhammad ibn Abdullah'ka Allah'ın salavati ve salamı yog'ilsin. Mushriklar Baytul Haromni yalang'och holda tavaf qilardilar. Bu esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga azor berardi. Shuning uchun Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni hojilarga amr qilib jo'natdilar. Baytul Haromni va Ka'bani musulmon holda tavaf qilishni qanchalar sog'indim-a. Suyunchi ber ey amir. Tez orada haj qilib Baytullohni tavaf qilasan. Rasululloh bu yil haj qilishimizni amr qildilarmi? Ha. Abu Bakr Siddiqqa Baytul Haromni haj qiladiganlar uchun amirlik qilish vazifasi yuklatildi. Yo Alloh. Yo Alloh. Qanchalari ulug' sana, gunohlarim dengiz ko'pigicha bo'lsa ham mag'firat qilinadi. Ey Xolid, endi yangitdan tug'ilamiz. Banda Robbisi bilan bo'lgan aloqada yangi, oppoq sahifa ochadi. Lekin nima uchun Rasululloh hajga bormas ekanlar? Sababini bilsam bo'ladimi? Ey Amir, u zot Allohning payg'ambaridirlar. Nimaiki qilsalar, Alloh azza va jallaning amri bilan qiladilar. Lekin men aniq bilaman. Rasululloh mushriklarning Baytullohni yalangoyoq va yalang'och tavof qilayotganlarini ko'rsalar, ozorlanadilar. Subhanalloh. Subhanalloh. Qanday qilib biz ham shunday ishlarga qo'l urgan ekanmiz? Qanday qilib? Biz but sanamlarga sig'inib yurardik, ey amir. Alloh qalblarimizni ochdi va ko'zlarimizdagi pardani ketkazdi. Islom ne'mati uchun Allohga hamd bo'lsin. Alhamdulillah. Abu Bakr hojilarga amir bo'lib yo'lga chiqdi. U bilan birga ko'p sonli sahobalar ham bo'lib, o'zlari bilan qurbonlik qilinadigan hayvonlarni yetaklab ketishayotgan edi. Abu Bakr va u bilan birga haj tomon yo'lga chiqqan musulmonlarning safarlari chog'ida Tavba surasining avvalgi oyatlari nozil bo'ldi. Bu Allohdan va uning rasulidan mushriklarning siz ahdlashganlaringizga baroat ora ochiqligi e'lonidir. Bas yer yuzida 4 oy sayr qilib yuringlar va bilinglarki, albatta siz Allohni ojiz qoldiruvchi emassiz. Va albatta Alloh kofirlarni xor qilguvchidir. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Ali ibn Abu Tolibga odam yuborib,
Tavba surasining avvalgi oyatlarini olib yo'lga chiqishni va Abu Bakrga yetib olishni tayinladilar. Shuningdek, qurbonlik so'yiladigan kuni odamlar Minoda yig'ilgan paytda ushbu e'lonni baralla aytishni buyurdilar. Kofir jannatga kirmaydi. Bu yildan keyin mushriklar haj qilmaydi. Baytulloh yalang'och holda tavof qilinmaydi. Kimning Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan o'rtasida ahdnomasi bo'lsa, ahdnoma muddatigacha o'z kuchida qoladi. Ali ibn Abu Talib roziyallohu anhu Rasulullohning tuyalariga minib, Abu Bakrning rahbarligi ostida yo'lga chiqqan bo'lsa-da, Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytgan bu gaplarni ommaga yetkazish mas'uliyati Ali ning zimmasi dedi. Muhammad Makkani fath qildi. Ilgari unga qarshi urush qilgan Quraysh qabilasini esa ana shunday qisqa vaqt ichida mag'lub etdi. Atrofiga ming-minglab musulmonlar to'pladi. Alloh haqqi, u chindan ham Allohning yuborgan payg'ambaridir. Muhammad va uning yangi dini yomonlik va nafratdan xoli ekan. U arab va ajamlar orasida keng yoyilyapti. Biz ham o'z ayollarimizni yuborib ko'raylik. Agar uning dinida yaxshilik bo'lsa, biz ham unga ergashamiz. Muhammad bizni avval ota-bobolarimiz bilmagan narsaga da'vat qilyapti. Uning huzuriga borib, o'zimiz bilmagan narsani o'rganaylik. Balki Muhammadning gapi rostdir. Bizdan zararni daf qilib, foydani jalb qiladigan haqiqiy iloh bordir. Ayollar İslam dini haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida musulmon bo'lish uchun birin-ketin kelaverdi. Allohu akbar. Allohu akbar. Ko'rdingmi ey Hind? Rasulullohning huzurlariga kelayotgan har bir inson musulmon bo'lmoqda. Ko'ryapsanmi? Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Vaqtki Allohning nusrati va fath kelsa va odamlarning Allohning diniga to'p-to'p bo'lib kirayotganini ko'rsang, bas Robbingni poklab yod et. Va unga istig'for ayt. Albatta u tavbalarni ko'plab qabul etuvchidir. Nasr surasi 1-3 oyatlar. Ey odamlar, Muhammad ibn Abdulloh qayerda? U zot ro'parangda turibdilar, hoy kishi. Oldilariga bor. Ey Muhammad, sizga bir savolim bor. Savolim o'ta qat'iy. Shuning uchun ko'nglingizni keng qilib, g'azab qilmasligingizni so'ramoqchiman. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga muloyimlik bilan tabassum qildilar va istagan narsangni so'ra. Ey birodarim dedilar. Sizning va sizdan avval o'tganlarning Parvardigorini o'rtaga qo'yib so'rayman. Alloh sizni butun odamlarga payg'ambar etib yubordimi? Rasululloh unga Alloh haqqi ha deb javob berdilar. Allohni o'rtaga qo'yib so'rayman. Alloh sizga bir kecha kunduzda 5 vaqt namoz o'qishimizni amr qildimi?
Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh haqqi ha dedilar. Allohni o'rtaga qo'yib so'rayman. Alloh sizga bizning boylarimizdan zakot olib, faqirlarimiz orasida taqsimlab berishingizni amr qildimi? Rahmat payg'ambari tabassum qildilar va unga Alloh haqqi ha deb javob berdi. Sizning diningizga iymon keltirdim. Men Bani Sa'd ibn Bakr qabilasidan Zimom ibn Salabaman. Huzuringizga qavmimning elchisi bo'lib kelganman. Guvohlik beraman, Allohdan o'zga iloh yo'q va yana guvohlik beraman. Muhammad Allohning rasulidir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning go'zal siyratlarini o'rganar ekanmiz, undan ilm olamiz. Butun mahluqotlarning eng ulug'i bo'lgan zotning fazilatlari va xulqlari bilan hidoyatga erishamiz. Mana u zot bizga go'zal xulq borasida yangi darsni ta'lim bermoqdalar. Zimom musulmon bo'lganini e'lon qilish uchun qavmi huzuriga qaytdi. Ey qavmim! Ey odamlar! Lot va Uzzoga la'nat bo'lsin! Jim bo'l ey Zimom! Aqldan ozdingmi? Ilohlarni so'kyapsanmi? Ularning g'azabidan qo'rqmaysanmi, hoy odam? Holingizga voy bo'lsin. Allohga qasamki, ular menga zarar ham, foyda ham bera olmaydi. Ey qavmim, darhaqiqat Alloh sizlarga bir payg'ambar yubordi. Sizlarni ushbu holatingizdan xalos etish uchun unga bir kitob nozil qildi. Albatta, men Allohdan o'zga iloh yo'q va Muhammad Allohning bandasi va rasulidir deb guvohlik beraman. Men bu yerga o'sha payg'ambarning huzuridan kelyapman. Undan sizlarga buyurgan va sizlarni qaytargan amallarni o'rganib keldim. Sizlar ham guvohlik berasizmi? Bani Sa'd qavmi hammasi Zimom ibn Salabaning qo'lida İslam dinini qabul qildi. Xato va gunohlarimizni qanday qilib yuvishimiz mumkin? Bu savolni berish uchun mendan boshqa odam topolmadingmi, singlim? Oramizda sizdan ham aqlliroq biror ayol bormi? Axir siz Makkaning sharafli kishilaridan birining ayoli va Makka sayyidining qizisiz-ku? Yo'q. Mening Allohdan o'zga sayyidim yo'q. Va Rasulullohdan ko'ra sharafli kishim ham yo'q. U zotga Allohning salovati va salomi bo'lsin. U zotga Allohning salovati va salomi yog'ilsin. Ayollar islomni qabul qilish uchun Madinaga kelar va u yerda qolib o'z qavmlari huzuriga qaytib ketishdan avval Alloh xohlagancha ilm olar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga dinlarini ta'lim beradigan hamda islomning asoslari va hukmlarini o'rgatadigan bir kishini qo'shib jo'natardilar. Rahmat qilib yubordik. Sen menga faqat sizning ilohingiz albatta bitta ilohdir deb vahiy etilur.
Bas sizler musulmon bo'lasizlarmi deb ayt. Agar ular yuz o'g'irib ketsalar, men sizlarga barobarlik bo'lishi uchun e'lon qildim. Sizga va'da qilinayotgan narsa yaqinmi yoki uzoqmi bilmasman. Albatta u so'zning oshkorasini ham biladir va nimani berkitayotgan bo'lsangiz ham biladir. Anbiyo surasi 107-110 oyatlar.